Sokalı var, kel başı. Selamun aleyküm. Hamma yaxshi kayfiyat. Ruhiy holat qanaqa bo'lar? To'g'ri gaplasam, sharovoylarim chiqib razi bo'lib qoldi. Ye, Shurat aka. Qachon ikki marta yutib yanas? Davomimizda mana kamerachilarga ham xayrlashamiz. Ustalarni yana taklif etamiz. Sizlar kattalaringizga axlaringizga to'p tegdimi? Nima zerikdi, yolg'on sekin. Nima? Alamizga ham kiringlar, endi premyera bor. Yana reklama. Kim o'yini haqida nima deya olasiz? Xayrlo akam dunyodagi eng kuchli o'yinchi. Xayrlo akamga teng keladigan yo'q. Xayrlo akam oltin paypoq sohibi. Tabir sharqo, admini mana. Tez yordam kerak bularga hozir. Ey, tez yordam kerak bularga. Yo'l bo'lmadi o'tiraver. Qoch, yo'qos. O'yinga tushmoqda. Qalayotganlarni uramiz. 8 tur durib, urib, 1 tur durib bo'lishdi. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz a'zolari. Mana bugun Sharxonda ajoyib bayram, futbol bayrami. Mana do'stlarimiz futbol o'ynayapti. Meni jamoam bu, hozir mana. Bari yoshlardan iborat, mana men jamoam. Naxtiyor ekan. Soqoli bor, kal boshi. Mana. Xohlasa jamoam hozir ruhiy dalda beryapman bularga. Bolalar. Yaxshimi bolalar o'yin? Yaxshi. Diyorbek, gapiringki. Shohjahon. Bugun xudo xolasa mana yoshlar guruhi bo'lib o'ynayapmiz. Ha. Xudo xolasa yutamiz, harakat qilyapmiz. Faqat bitta fora qo'ydik. Bitta fora qo'yib berdik. Chapga. Endi yosh. Qayerdan bo'ldi yo'l? Mana keldik, chotidan bo'ldi. Mana qadrli futbol muxlislari, Avaz aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hamma yaxshi kayfiyat, salomatchilikni eng oldi, eng haqiqiy nimasi mana futbol, sport. Studiya boshlasa boshlaninglar. Bo'l. Studiya boshlasa boshlaysiz. 15 ta boshlaydi. Hozir. San'atkorlar va qo'rlar o'rtasida. Futbol boshlandi mana. Operatorimiz. Qancha pul o'ldinglar yutqizib qo'ydinglar? Mana ustozimiz, oqsoqolimiz. Gapiring. Mana kamerachilardan nimasi ustozi? Mana bizni komanda yaxshi o'ynayapti. Yo'qotgan yo'q. Yo'qotdi, faqat soqoli bor. Yo'qotgan yo'q hozir. Mudir bo'lish qolasiz. Qanday dalda beryapsiz bularga? 5 kere 5. Ruhiy holat qanaqa bular? Ko'rsatmalar bering. Bolalar bugun yutqizmaymiz, ey. Challa qo'yamiz, kal bosh biz bilan. 8 ta boshladilar. Ketdi. Yoshlar davay. Ular charchadi. Alaris. Otabek, nima bo'lyapti? Texnik yetishmayapti, nima bo'lyapti? Yo'q, anchadan beri o'ynamaganmizga. Dixanalar pand beryapti. Yoshlar ichiga tushib qoldik-da biz. Yutqizishyapti. Sal o'yinimiz chiqib olsa, dixanani ochilsa, yoshlar ham yutqizishyapti. Os qoldi, kanalda kuzatib. Omad. G'alatilashyapti. Ha, g'alatilashyapti, olib qo'ying. Aga, futbolchimiz g'alatilashyaptimi? Hurmatli aziz muxlislar. To'g'ri gaplasam, sharovoylarim chiqib razi bo'lib qoldi. Anchadan beri bunaqangi bir holat emas. Manetlar ochildi, manetlar. Ketgan mehmonlar deng, mehmonchilar. Bo'ldi. Beradigan sigirni nimasiga o'xshab ketmaydilar mishkanda. Kiraylikmiz. Yomon charchadi, to'g'ri gap. Mana. Hurmatli o'yinchilarimizni Sahnamiz bajim markaziga taklif qilamiz. Alamdagi yo'q. Vaqtingiz. Ye, Shurat aka. Qachon ikki marta yutib yanas? Aladis. Avvalgi hisob yutyapmiz. Shukr olamiz. Yaşa, ahvala gel ki ben gel. Hakikaten
ketibdi. Razval ketibdi haqiqatda. Ajeta turar ey. Akbar ketdi. Ha Akbar. Gol. Tantanali ravishda 300 gollarni chiqaramiz o'yindan. Ketamiz ustalar. Qani? Uyda bor. Keldi ketdi bo'ldi yubag'i. O'ylab ko'rmiz, yashigan topib so'rayapmiz. 42 da boshlayapmiz. Voy bala. Hozircha men jamoa bilan yaxshi o'ynayapti yoshlar. Ana gol. Ova haqiqatda. Sekund almashyapti. Davramizda mana kamerachilarga ham xayrlashamiz. Ustalarni yana taklif etamiz. Men yo ayog'imga chilta tutib to'p kelgan. Ular kattalaringiz ayog'larga to'p keldimi? Zilesta. Ama zerikti gol olur onu sekund. Tamam. Valla hayırlı olsun. Kareler ey. Şadi mi? Özgü kendiler özgü. Hazbi. Hazbi oluyor Hazbi. Hazbi. Vay bele onu apartta soru ya, 3 soru ya. Ağız götürme diyor. Çekeyim bastıyor. Blogger kaç diyor. Bana dikkatli blogger diyor ne gibi var. Davramızda yangi futbolist. Oldun, oldun FIFA adı ne kadar? Fayfa sağlığı. Fayfa sağlığı. Oh! O ne hala şu? O ne? Altın ben basalım. Ben kadar şey tabi. Alalım. Ne yaptı? Stans. Mana ustoz odalarda shogirdlari mana bugun davrada. Bularni endi yutkizganlik nomatdan tark etadi-da mana haqiqiy kamerachilar tashrif buyuryaptilar mana. Xalxonlik tasavvur bitta. Video studiyasi mana. Endi qanaqa qarshi kamerachilar. Ustani gapi bor ekan. Ustani gapini bo'lamiz biz endi manaqa stadionda burchaklari qaytaligini bilamiz, lekin stolni qaysi burchakka nima qo'yishni yaxshi bilamiz. Shuning uchun uzr so'raymiz biz oldinda. Hammadan uzr so'raymiz. Ko'p maydon burchakasidan burchakasiga sayr qilyapti. Mana hozir vaqt yo'qcha mana Ziyo film bugun mana chiroyli ta'sir yapti. Mana hozir o'rtada san'atkorlar bilan mana Sharxonimizni kamerachilari. Zarba ko'rganlar. Diyor studiyasining eng haqiqiy badiiy rahbari Shuhratbek. Gap yo'q, tasanno. Mana hozir yoshlar guruhini ajoyib operatsiya Doniyor bilan. Hozir operatori. Chotida. Oxirgi soat
Aşağıdan çıkadı. Şoşulmayımız. Sayor Gürhun aparatçısı. Bana Rahmatcığım Atakim. Yana yoshlar. Alamizga ham kiringlar, erta premyera bor. Yana reklama. Reklama 19:00 da. Ertaga xudo xolasa. Mana kesib olaman betlarni. Mana betlarni kesib olaman. Bilamiz yo'qingiz. Ko'zni ko'rligini. O'zidan boshqani o'ylamaydi. Ziyofilm tarafidan ziyofilmga omad tilaymiz. Shuhrat aka, Xayrullo akam o'yini haqida nima deya olasiz? Xayrullo akam dunyodagi eng kuchli o'yinchi. Xayrullo akamga teng keladigan yo'q. Xayrullo akam oltin paypoq sohibi. Xayrullo akam, chiqing. Xayrullo akam, hello. Oylay zarur. Davay! Kim bo'ldi? Cho'ntadan bo'lat chiqarmaydi. Davr sarqo, admini mana. Ye, tez yordam kerak bularga hozir. Ey, tez yordam kerak bularga. Tez yordam kerak. Bo'ldi mi? Zat yaxshi. Yana yoshlar guruhi. Yo'l bo'lmadimi turadi? Qoch, yo'qoch. Mana sahnada baratalimiz o'yinga tushmoqda. Kalatkanlar duramiz. Bosin, bosin, bosin. Rahyo. Kalat chaqirlasin. Kalat chiqaringlar. Studiya soni ishlaydi. Oldu be paso kimi tepi vaqta. Sizlar mana bizi jamoa hozir 8 durdurib, urib, bir durdurib bo'ldi. Vlogger. Zo'r. Yaxshi, maladiz bo'lar. Omad tilaymiz Ziyo studiyasiga. Vaqtlar kelib, prosmotrlari 100 millionga yetganda mana shu videodan ham ko'rib xursand bo'lsin. Zo'r bo'lyapti futbolimiz. Hamza aka biror nima deb qo'ying. Sog' bo'linglar, hammaga yaxshi. Al aziz reklas admin sport bilan shug'ullaninglar. 5 kunlar. Rasm qilinchi qolibdi. Ha, davom ettir rasmni o'qib qo'yish.